Қошық айтсайын. Қошық айтсайын ерашады күйден кейін. Дома одам ойсырады ойдан кейін. Ниет қылар ойдан фарзан туғылғанда. Өзбек яна той башайды тойдан кейін. Көрсам дейді фарзандыны бақтарыны. Құрсам дейді талийден тақларыны. Өзгертірмей мен еллік аудатларыны. Өзбек яна той башайды тойдан кейін. Авалам бар ассаламу алейкум давранны. Barchangizni to'ydan keyingi challada marosimiga xush kelibsizlar deyman. Endi ikkala yoshimiz qo'shilibdi qo'sha qarsin. Vali juvali bo'lsin. Ilohim o'zidan ko'paysin. Kelib boshla Sojidaxonga payg'ambar qizini baxtini tilayman. Kiyotora Sherzodjonga esa Sulaymonni taxtini tilayman. Bular shunday bir oila qursinki, hamma havas qilgulik oila bo'lsin. Bular shunday bir farzandlarni dunyoga keltirib tarbiyalasinki, eng kamida Allohimizga iymon keltiradigan qori qoriya farzandda bo'lib yetsin deyman. Albatta davramiz ochiq. Dasturxonimizga tortilgan noz ne'matlarga muntazir bemalol tanovul qilishlaringiz mumkin. Bugun sizni xizmatingizda men Kamina Ozmegi Mashurova hamda hamkasbim Serqirra ijodkor bugun sizlarni xushnud qilaman deb Nozimjon boshchilik bir guruh san'atkorlar tashrif buyurgan qo'shiq kuy alyor navbati sizlarga taqdim qilamiz. Albatta bir juft qo'shiqdan keyin urf odatlarimizga ko'ra kelin salom marosimi o'tkazib olamiz. Ikkala yoshimiz baxtli bo'lsin deganlarda gulduros olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Marhamat Nozimjon, qo'shiq kuy alyor navbati sizdan.